Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xabaringiz bor, Bravo guruhi a'zosi Shahlo Zoirova o'g'il farzandli bo'lgan edi. Kecha o'g'il farzandi 21 kunlik bo'ldi va u shu munosabat bilan o'g'liga aqiqa qildi. Bu haqda u Instagram sahifasida ma'lum qildi. Ma'lum bo'lishicha, ushbu marosimga shou-biznes vakillari ham tashrif buyurishgan. Marhamat, foto suratlar bilan tanishing. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.